İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan rivayet kılınadı. O kişi şunday deyip ayeti birer ekenler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin şunday degenlerini işitken ben. Kimge ümmetimden kimge Allah iktifarat kılgen bolsa, yani kim de ümmetimden kim de iktifarat bolsa, Allah öşeler tüfeyli onu cennete kirterdi dediler. Farat degenin vayaga yetmezden ölgen balaga yetiler. Kimning ikkita farzandi voyaga yetmagan farzandi vafot etsa u ota-onasiga farat bo'lib shafoatchi bo'ladi. Farat degani oldingi hadislarda ham aytganmiz, izohi shuki odatda qo'shin bir joyga borib qo'nishdan oldin bir 3 ta 4 ta odam, 2 ta 3 ta odam borib joyini ko'rib, suvni tayyorlab, joylarni tayyorlab, hamma yo'lni hozirlab qo'yadi. Qo'shin kelgan paytda sarosimaga tushmaydi. Ana shu birinchi boradigan o'sha oldingi guruh farat bo'ladi. Insonning agar farzandi o'lsa dunyoda voyaga yetmagan farzandi o'lsa, Rasul akram alayhissalotu vasallam aytganlar, u ota-onasiga farat bo'ladi. Ya'ni u borib ota-onasiga jannatda joy hozirlab turadi va ularga shafoatchi bo'ladi deganlar. Ushbu hadisda aytgan ekanlarki, payg'ambar alayhissalotu vasallam kimda ikkita agar farzanddan vafot etib, ikkita farzandi vafot etib, ikkita farat bo'lsa, uni o'shalar tufayli Alloh jannatga kiritadi dedilar. Farzandan ayrilish og'ir musibat bo'lganidan, nihoyatda og'ir judolik bo'lganidan, u Allohning taqdiri-ku. Agar shuni sabr bilan, hadisda keladi, ham bilan kutib olsa, ana unda farzand unga farat bo'ladi. Rasululloh akram alayhissalotu vasallam bir hadislarda aytdilar, kimning jigar go'shasi farzandi vafot etsa, uning ruhini olib chiqqan farishtalardan Alloh so'raydi. Meni mu'min bandamning farzandining oldi farzandini oldinglarmi? Farzandining ruhini qabz qildinglarmi? Ha, Alloh shunday bo'ldi. O'zingning taqdiring shunday bo'lgan ekan. Mening bandamni jigar go'shasi, ko'zining nurini, jonini oldinglarmi? Parvardigor shunday bo'ldi. Amr shundoq bo'lgan ekan. Alloh bilib turib so'raydi deydi hadisda. Bandam nima dedi? Bandang bergan ham o'zi, olgan ham o'zi dedi, yo senga ham aytdi. Deyishadi farishtalar. Shunda Alloh subhanahu va taolo unday bo'lsa, jannatda u uchun bir ham degan uy ko'ringlar. U faqat ana o'shandoq mana shu bandalarimga bo'ladi deb aytadi, deyiladi hadis sharifda. Demak, musibatni ana shunda qarshi olib qabul qilgan kishilarga mana bu daraja bor. Farzandlari ularga shafoatchi bo'ladi. Shafoatchi bo'lishi nima degani? O'zining amali yetmaydi. O'zining amali jannatga kirishga yetmaydi, aksincha do'zaxga olib ketadigan holat. Mana shu paytda farzandi unga shafoatchi bo'ladi. Payg'ambar alayhisolamning shafoatchiligi ham ana shunday katta gunoh qilgan kishilarga bo'ladi. Solihlarning, ahli Qur'onlarning, shahidlarning, ulamolarning shafoati ham shunaqa. Ya'ni shafoat o'sha shafoatga muhtoj odamlarga qilinadi.